Prezidentimizning sog'lom turmush tarzini keng tadbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni ijrosini ta'minlash maqsadida mamlakatimizda jismoniy tarbiya va sportni rivojlantirish, aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, ayniqsa yoshlar orasida sportni ommalashtirish borasida keng ko'lamli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Kuni kecha poytaxtimizda Ichki ishlar vazirligi xodimlari o'rtasida futbol bo'yicha vazir kubogi musobaqasi o'tkazildi. Ichki ishlar vazirligi xodimlari o'rtasida ommaviy sportni rivojlantirish, jismoniy faolligini oshirish, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish tizim vakillarini respublika va xalqaro sport maydonlarida ham munosib ishtirokini ta'minlash borasida izchil chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Buning natijasida ular orasidan mamlakatimiz va xalqaro musobaqalar chempionlari yetishib chiqayotganligini e'tirof etish mumkin. Poytaxtimizda o'tkazilgan navbatdagi final bellashuvlarida Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, Farg'ona, Andijon, Navoiy, Buxoro viloyatlari, malaka oshirish instituti hamda aeroportlarda xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha qo'shinlar qo'mondonligi terma jamoasi vakillari o'zaro kuch sinashdi. Muxlislar murosasiz bahslarga boy, qiziqarli o'yinlarga guvoh bo'lishdi. Yakuniy natijalarga ko'ra faxrli birinchi o'rinni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari egalladi. Xalqaro aeroportlarda xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha qo'shinlar qo'mondonligi sportchilari esa ikkinchi o'ringa munosib deb topildi. Malaka oshirish instituti jamoasiga uchinchi o'rin nasib etdi. G'oliblarga diplom va esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi.